Bitta insonni qattiq yaxshi ko'rganman-da. 4 yil birga yurardik. Keyinchalik asta mandan uzoqlashishni boshladi u, xatolar qildi. Ko'nglimni qoldirishga rosa harakat qildi. Keyin munosabatlarni to'xtatdi. Man tushunmay qoldim. Manda nima ayb edi? Tinmay o'yladim. Keyin menga uydagilari telefon qilishdi. Chaqirishdi, ko'rishishimizni xohlashdi. Keyin borsam, man sevgan inson o'lim bilan kurashib yotardi. Mani ko'rib ko'zidan tinmay yosh oqardi. Yuragi shunaqa qattiq og'rigandi, o'shanda bir ahvolda bo'lsa ham menga gaplarini aytoldi. Menga "Yuragim to'xtaguncha seni sevaman", derdi. U va'dasida turdi. Shuncha xato qilsa ham xiyonat qilmadi. Keyin ko'zim oldida bu dunyodan ketdi. O'shanda unga qo'shilib man ham o'lib bo'lgandim. Hamma haqiqatni bilganimda o'zimdan rosayam xafa bo'ldim. U mani ko'nglimni qoldirish uchun emas, mani qiynalmasligim uchun harakat qilgan ekan. Menga 4 yillik xotira bag'ishlab ketdi. Agar sevganinglar bilan urushib qolgan bo'lsanglar yo tushunmovchilik bo'lgan bo'lsa, vaqt o'tishini hech qachon kutmanglar. Unga telefon qilinglar. Xafa qilgan bo'lsanglar, uzr so'ranglar. Chunki vaqt g'animat bo'larkan. Sevganinglar yoninglarda bo'lganida qadrlanglar.